G'amlar yuragimda kurtak otganda, omadim quyoshi nogoh botganda. G'amlar yuragimda kurtak otganda, omadim quyoshi nogoh botganda. Eng yaqin do'stlarim meni sotganda, onajon bir to'yib yig'lagim keldi. Eng yaqin do'stlarim meni sotganda, onajon bir to'yib yig'lagim keldi. Onajonim mehribonim, bag'ringizga bosh qo'yib yig'lagim keldi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun yana bir mehribon onajonimizni baxtli kunlarida, xursandchilik kunlarini nishonlash uchun yetib keldik. Fotimaxon ona, bugungi baxtli kunlaringiz muborak bo'lsin. Mana farzandlaringiz bilan birgalikda bog'lanib, sizni xursand qilishni niyat qilgandik. Safarda ko'rib turgan bolajonlaringiz, bugun mana yoningizdagi bolajonlaringiz, yaqinlar, qo'ni-qo'shni, qarindoshlar bilan birgalikda bugungi xursandchilik kuningizni birgalikda nishonlaymiz. Ruxsat bersangiz, bir chiroyli bir tabrik so'zlar yozilgan. Mana shu tabrik so'zlarini o'qib bermoqchiman. Assalomu alaykum. Biz uchun mehribon, aziz jonim, onajonim. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Siz dunyodagi eng mehribon, oq ko'ngil va sabrli onasiz. Jonim onam, Allohga shukr qilamiz sizdek mehribon onani farzandi ekanligimizga. Doimo baxtimizga sog' bo'ling. Oltin farzandni yemay yedirib, kiymay kiydirib, hech kimdan kam qilmaganingiz uchun, bor mehringizni berganingiz uchun sizdan minnatdormiz. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning to'risiz, olam aro mehrda onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, bunda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Bugun barcha aziz mehmonlar nomidan, yaqinlaringiz nomidan yana bir bora tabriklaymiz. Ulug' yoshingiz muborak bo'lsin. Sizni yaxshi ko'ruvchi o'g'il qizlaringiz nomidan va mana shu yerdagi barcha mehmonlar nomidan yana bir bora tabriklaymiz. Guldiroz qarsaklar bo'lsin. Onalarga tilak bildirish farzandlar uchun eng rohatli ishlardan biri. Marhamat, farzandlar, kim katta endi bu yerda? Assalomu alaykum, qo'shnilar, yori birodarlar, hammalaring xush kelibsizlar bizni xonadonga. Men shu chet elda yurgan ukam nomidan, o'zim nomimdan buvajonimga sog'lik, sihatlik tilayman. Otam ko'rmagan yoshda onam ko'rishsin. Ilohim tani jonlari sog' bo'lsin. Bizi baxtimizga har doim sog' yuring. Mana shu ukajonim nomidan arzimas bitta podarka oldim. Qabul qilasiz. Qarsaklar bo'lsin. Mikrofonni beravering. Muborak bo'lsin. Qani kim bor? Qizlar. Farida. Yonlariga o'tib. Farida opam qani? Kim? Siz? Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Onajonimizni umrlari uzoq bo'lsin. Tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Yuzga kirsinlar. Iloyim farzandlarini, nevaralarini orzu havasini ko'rib, doim hoji ona bo'lib, duoda bo'lishsin iloy. Yuzga kirsinlar. Qani aka? Onalaringga xush kelibsizlar. Onajonimiz yuzga kiring. Yig'lamang. Bu baxtli kuningiz. Xudo xolasa omadli kuningiz. Bundan buyog'iga sog' salomat kulib yuring. Yig'lamang hoji ona, bo'lasiz Xudo xolasa. Sog' salomat yuring. Eng yomon kuni shunaqa bo'lsin. Hamisha xursand bo'lib yuring. Iloyim. To'ylarda qilib bering Xudo xolasa. To'ylarimizni sog' salomat yuring ona. Qani, opa. Assalomu alaykum aziz qo'shnilar, aziz bolalarim. Mana shu opam Fotimaxon va Zuhraxonlar ikkovlari uzoq umr, sihat, salomat bo'lsinlar. Bolalarni orzu havaslarini ko'rsinlar. Biz qo'shni bas opa uka doqa biz. Umringiz uzoq bo'lsin opajon. Bolalarni orzu havasini ko'ring. Akbar akam ko'rmagan kunlarni siz ko'ring. Mana ham ota ham ona bo'lib bularni tarbiyaladingiz. Mana qizlaringiz, o'g'illaringiz hammasi baxtli, taxtli bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lib, yanagi yil mana shu kunlarga hammamizni yetkazsin. Yana bir bor sizni chin qalbimdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin opajon. Bayram tortlari yoqish arafasidamiz. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Jahonda borlig'im, tanda jonimsiz. Otamdan yodgorim, mehribonimsiz. Jahonda borlig'im, tanda jonimsiz. Otamdan yodgorim, mehribonimsiz. Suyanchim, panohim, soyabonimsiz. Siz mening yolg'izim, onajonimsiz. Siz yurgan yo'llardan yo'l bo'lay o'zim. Ko'nglingiz olgani gul bo'lay o'zim. Neki buyursangiz qul bo'lay o'zim. Siz mening yolg'izim, onajonimsiz. Otamdan yodgorim, mehribonimsiz. Otamdan yodgorim, mehribonimsiz. Yana bir bora tabriklaymiz. Endi taassurotlarni eshitamiz. Kayfiyat qalay bo'ldi? Kayfiyat a'lo. Xursand bo'ldingizmi? Ha, Xudoga shukr. Bolalarimni tani joni sog' bo'lsin. Qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Tani jonlari sog' bo'lib, sog' salomat yursin. Safarda yurgan o'g'limni ham tani joni sog' bo'lsin. Sog' salomat yursin. Olisini oldirmasin. Meni baxtimga o'shalar bo'lsa baxt menga. Men ham ota, ham ona bo'lib bularni voyaga yetkazdim, uyli joyli qildim. Sog' salomat yursin. Hech ham dog'larni ko'rsatishmasin. Bog'ini ko'rsatsin, dog'ini ko'rsatmasin. Rahmat e'tiborlaringizga. Safarda yurgan farzandlaringiz ham juda ham chiroyli tilaklarni bizga yo'llab yuborishgan. Ularning nomidan, shu yerdagi farzandlaringiz nomidan tabriklaymiz. Gullarni berib turing endi bir onani duosi elda asraydi, onani duosi bolani asraydi. Bir duo qiling bolalaringizni. Ilohi amin. Ilohi amin. Hammasini tani joni sog' bo'lsin. O'g'illarimni ham, qizlarimni ham, kelinlarni ham, nevaralarni ham tani joni sog' bo'lsin. Sog' salomat yursin. Hech ham kamlikni ko'rishmasin. Dunyoda turguncha turishsin. Bundan ba'ga hammamiz tani jonimiz sog' bo'lsin. Topganimiz to'ylarga, yaxshilik kunlarga bo'lsin. Yaxshi kelinlar kelsin. Yana to'ylarga kelinglar iloyim. Sog' salomat yuringlar. Allohu akbar. Safarda ko'rib turganlar, sizlar nomlaringdan chiroyli gullar va oilaviy bitta chiroyli suratga olamiz, yana davom ettiraveramiz. Qani. Ko'zi zarda xayollarda, sochlari anvardu shamollarda, ikki yuzi qizargan uyalganidan, yurakkinam azoblarda. Ariqning bo'yida, bo'yida, bo'yida maysalar ochildi maloning o'yida, kecha rosa o'ynabmi sadrning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat ko'yida. Malohat, malohat, menga bermagin jarohat, yuragimning davosi ey malohat. Ey sho'x, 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 sho'x. Boshimga balo sen nechun uyalmay sindirding meni uyalmay. Ariqning bo'yida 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 maysalar ochildi maloning uyida. Kecha rosa o'ynabmiz sadrning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat ko'yida. Malohat, malohat, menga bermagin jarohat, yuragimning davosi ey malohat, malohat. Qani sho'x sho'x sho'x. Hey! Mayin esar shabboda, lablaring murabboda, chiroyingga non botirib yeymanda, ko'zlaringam shahloda. Ey yondirding-da ko'zi dona dona, kuydirding-da qilding-da devona. Ko'changda man chiq sog'inib ketdim, ko'rib ketay seni shu bahona. O jonim, o jonim, sog'intirma meni sog'intirsam, chidolmaysan-da jonim. Shunaqa. O jonim, o jonim, sog'intirma meni sog'intirsam, chidolmaysan-da jonim. Shunaqa. Sho'x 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 sho'x. Ana sho'xroq o'ynaymiz endi. Sho'x. Bare bare bare. Ha. Hey hey hey. Qani qani qani. Sho'x sho'x sho'x. Qani sho'x. Hey, bom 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 bom, bom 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 bom. Leylim la ley, leylim la ley, leylim la ley, leylim la ley. Ana dorif torme, dumani dorif torme, ana dorif torme, dumani dorif torme, ana dorif torme, dumani dorif torme, ana dorif torme, dumani dorif torme. Sho'x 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 sho'x. Hey, Heliosa sa sa Heliosa, Heliosa sa sa Heliosa, Heliosa sa sa Heliosa, Heliosa sa sa Heliosa. Qani sho'x. Qani yigitlar bo'sh kelish yo'q. Boy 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 abrikoshime boy, boy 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 abrikoshime boy, boy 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 abrikoshime boy, boy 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 abrikoshime boy. Hey hey. Oh, hey hey. Hey, ormi jonim mani, sarvinonim mani, ormi jonim mani, sarvinonim mani. Har gulda basme, gul handonim mani, har gulda basme, gul handonim mani. Voy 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 abrikoshime voy, voy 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 abrikoshime voy, voy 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 abrikoshime voy, voy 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 abrikoshime voy. Hey, sho'x sho'x. Ot choptirdim odirga, man boraman chodirga. Chodir ichida bizlar, ikki yuzi qirmizilar. Ot choptirdim odirga, man boraman chodirga. Chodir ichida bizlar, ikki yuzi qirmizilar. Hay bola bola yor yor, bardan bola yor yor. Hay bola bola yor yor, bardan bola yor yor. Ha! Ey yaşasın! Hani yigitlar bo'sh kelish yo'q. O'zgalarni saylama, aldama qora qosh aldama, sani qora ko'zim aldama. Maldik yoring turganda doirachiga qani o'yna. Ey shoh shoh. Shildir shildir suvlar oqar mahallam naridan, qizlar ichi jonga yoqar aylonimiz har yonidan. Aylonimiz o'rginamiz, gaplasholmay qiynalamiz, to'ylarimiz yetib qoldi, endi biz ham uylanamiz. Hey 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 hey. Oh, hey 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 hey. O'tdi yoshlik davrin surib, to'y qilaylik o'ynab kulib, yor yor ayting ishlamda, uylanganim qo'ysin kulib. Aylonimiz o'rgilamas, gaplasholmay qiynalamiz, to'ylarimiz yetib qoldi, endi shuhroq o'ynaymiz. Ha! Yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Yig'lama muhabbat yig'lama, yonimda qol deb yig'lama. Ha! Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan nishonlarda, hofiz qo'shig'ini aytganda, yo'llariga qarang yo'llariga. Go'zallikda oyning qizi, sho'xliklarda soyning qizi, bolalar ekanmi kuydirmajon, saroy degan joyning qizi. Yig'lama muhabbat yig'lama.